Abonachilar, 1000 dollarga Chiroqchi mashina bozoridan xarid qilishlaringiz mumkin. Nomeringizni bering, nomeringizni. 32 million nima 30 million? 30 oxirmi endi shu? Xo'p, shunday. Naqd pulga qancha sotmadingiz buni? Ha, uxlab qopman, hozir keldim. Uxlab qopman. Mashina qachon bu? Kalishki. Aha. Ayting. Kalishki varyant. Fotolishi 15 million. 15 million? Ha, 15. Motori Matiz motor. Aha. Karobka 5 talik. Super variant. Buni qayerda topgansiz, mashina? Bu joydan kelgan. Kaskasichi. Bitta oldi kirildi bor. O'ng tarafmi? 47 million oxir. Variant ketadimi? Naqdga. Bagajdan oching, bir ko'rsatib qo'yaylik endi. 47 million naqd. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, mana ko'rib turibsizlar, Toshkent Motors avtosalonida bir qancha elektromobil, benzinli mashinalar sotuvga tayyor, nalichida tayyor mashinalar bor. Xarid qilish imkoniyati aynan sizda. Toshkent Motors avtosaloni faqatgina elektromobil, benzinli mashinalar emas, balki Jack M3 va M4 rusumidagi Jack brendidagi mikroavtobuslar va yangi kirib kelayotgan Wow ISM7 rusumidagi mikroavtobuslarni ham sizlarga taklif qilib qoladi. Pastdagi nomerlarga telefon qiling va to'liq informatsiya bilan bo'lishing. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalida ajoyib videolarik. Biz bugun ertalabdan Chiroqchi mashina bozoriga yetib kelganmiz. 29 noyabr haftaning chorshanba kuni bilan ajoyib foydali videolarimizni boshlaymiz. Xo'p, Chiroqchi mashina bozoridan Nexia qatoridamiz. Asosan bugungi qismda Nexia birlardan chiroyli qilib chiqaramiz. Videomiz boshlanib ketgan like qo'yinglar. Kimdir kanalda mehmon bo'lsa, bizni birinchilardan bo'lib kuzatib turgan bo'lsa, obuna tashlab qo'yinglar. Xo'p, komment ochiq. Qanaqa mashina narxlari qiziq? Chiroqchidanmi, Samarqandmi, Qarshimi? Hammasini yozasizlar. Biz qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Hozir shunday videoni montaj qilib kesish niyati yo'q. Realni narxini ko'raymiz. Telefon raqamingizni, telefon raqamini olamiz. Qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Bitta like, kanalda mehmonlar obuna. Endi 4000 5000 ta like yig'sin-chi mana shu videoni. Chiroyligina bir Nexia, bir narxlardan Chiroqchidan bo'ladi. Boshladik, qulayroq joylashaylik. Obunachilar, boshlaymiz. Hammasini narxini so'rab, nomer bersin, nomerlarni ko'rsatib ketaveramiz. Qo'ldan kelgancha hamma yog'ini ko'raman. Egasi borlarni albatta-da. Xo'p, buni Nexia bir kimdan ekan akalar? Nexia bir 2008. Buni egasi yo'q. Nexia birda. Kimdan ekan mashina akalar? 8 yili. Egasi yo'qmi? Nexia bir kimdan ekan akalar? Bizdan akalar. Qo'yversak bo'ladimi boshlab? Ko'rsatsak? Mana akalar. Qayerdagi mashina? Yerdagi. Yerdagi. Xo'p. 2008-yil Dons 1.3 Lux konditsioner gidravlik. Ishladimi boshlab konditsioner hamma yog'i? Nechtalik metani? 100 talik metan. Shumka bormi? Polni shumkasi bo'lgan chiroyli chiqqanlar. 220 ming marhamat. Chiroqchini o'zini boshlasa xudo xolasa polni shumka bo'lgan. Shumka eshiklarni grafka qo'yib chiroyli qilib dehqonchilik tirichilik qanday? O'zini boshlasa. Muammosi yo'q, dokumentlar joyida bo'ladi. Kraskasichi? Bitta oldi kirildi bor. O'ng tarafmi? Kalta yo'qmi tekshirib ko'rib suyagini oldi orqasini? Hammadan ko'radi. Naqdga narxi qancha? Naqd pul sanaydi. 80. Savdodan gapiring, bermaganingizdan. So'rayapman. Qancha hisob qoldi boshqa eng balandi? Endi. Telefon qilsak gaplashaveramiz. Variant iloji bormi? Variant barter ajdaniya. Naqd ha, dokumentlar joyida bo'ladi. Nomeringiz? 99lik. 544 1009 Chiroqchini mashinasi telefon qilishadi. Charchamang, bozoringiz bersin. Nexia 1 Dons 1.5 Lux variantidan so'raganlar uchun mana shu kirlovda kraska bor ekan. Xudo xolasa kelishtirib beringlar, telefon qilib ko'rib o'tiring. Buni sen ham ko'ray, buni. Qanaqa mashina akajon bu? Kalishki. Aha. Kalishki variant.
Sotuluşu 15 milyon. 15 milyon? Ha 15 milyon. 1000 dolar bu sebep getiriyor adamı? 1000 dolar bu sebep getiriyor. Benzin, propan gaz. Gaz, propan gaz balon. Motoru Matiz motor. Aha. Karopka 5 talik. Super variant. Bunu kırda tapkınız mı aslında? Bu Joy'dan giyiyor. Uzun haydab kirliz mi? Orttırıp kirliz mi? Uzunuz haydab kirlik bunu. Hamma joy pult bulan. Bir çıkan pulta oynalar çüşüp uzunu bakıladı. Kırda ki hazır maaşı? Abonacılar, 1000 dolar geç çıraşlı maşına bozordan harit kırışlarıyız mümkün. Numerizi vereyim, numerizi. 91 lik. 959. 959. 7029. 7029. 1000 dolar ne yapıp sakit telefon kılışadı. Çerçemeyle. Arkamat. Telefon kılışıyla çıraşlı maşına bozordan. Bu ne kadar? Fakat çıraşlı da. Kur ev olsun lan. Ne çiğli? Kur. İkimi onuncil sons looks kanserli gider. Benzin mi bu akı? Prabigçi. Prabigi. 78 mi? Kırdık mı aşağı? Kırdık. Çırakçımız dup koymuz ha? Merhamet. Sardor Bey gidip kudurayın akıcan. Sardor Bey Instagram mı? YouTube. Merhamet. Kureyler. Ma'qul kelsa gaplashiladi. Telefon qilib. Eksi 2. Chiroyli narxda. Juda ham chiroyli turib tastaydi. Kraskasi? Kraskasi. Mayli, juda deb qo'yamiz, suyagi butun. Tekshiradi probegi kraskasini xullas, chiroqni o'zini boshlasa, narxini qancha sotmadinglar? Naqd pul. Bermadingizmi 80 ga? Naqd pul so'rashdimi? Qancha bo'lsa endi? 80 bo'lsa. Nomeringiz? 90 lik. 782. 33 90 oxiri. Charchamang, bozoringiz bersin. Davom etib ko'ramiz Nexia bir qatoridan. Assalomu alaykum akalar. Nechchi ekan buni yil sotuvdami? Ha, sotuvda. Ko'rsak bo'ladimi, qo'yib yuborsak? Yili 1999 yil Nexia 1 bu eng baquvvat varianti. Qanaqa motori haydovchi? Vatan akam. Sonus. Sonus motor ekonomichni. Moyi xarajat yo'qmi? Korobkachi. Korobkadan aka 5 yil motorga joy beraman. Pul. Demak, endi qanchadan beri haydaysiz bu mashinani? 2000 yildan beri. 2000. Oho. Qayerdagi hozir bu? Nishondagi. Nishondagi. Bu maşinadan razısız, satasız, bu olup getiriz. Dekhan mı uzdu maşinayıza? Telik, kanca telefon kısa misafirden bir yurttaşımız? Kanca soruyomuz? 55 soru yapsız. Nakki kanca satmadıyız? Nakki 43 gün vermedim. 43, kraskası? Kraskası da değişik de var. Hogancıları? Oldu orka suyek, metan mı? Propan. Propan gazı bu. Okurun ayıtıp koy, şunca bu telefon kılışadı. Telefon, kanca dediyiz? 47. 47, okurun. Numeri? 91'li. 455. 455? 34. 74. 34, 74. 47 milyon oxir. Variant ketadi mi? Yo'q, aka. Naqdga. Bagajdan oching, ko'rsatib qo'yaylik endi. 47 milyon naqd pul ketadi. Propan gazi bor. Bitta tara o'sha o'ng tarafda kraskasi bor. Qolgan joyi butun deyilmoqda. Ko'ringlar. 47. Bizda YouTube'da ko'rayotganlar bor ekanda. Yurtdoshlar, bir nima deb ko'ring. Bor albatta, ya. Musofirda obunachilarga. Charchamasdan, tajmasiz. Rahmat. Ha. Yelini chiqgan 99 aka. Tamom. Xullas 47 bo'ldi oxiri. Qarab ko'p joy bor, Nexia 1. Bitta shu tarafda kraskasi bor, tekshirasizlar deyilmoqda, qolgan joyi muammosi. Yo'q, xudo xolasa. Sons Lux konteyner gidan aka, propan gaz bor. Qerdik deding mashinani? Nishon. Nishon mashinasi. Telefon qilinglar, Nexia 1 so'raganlar. Variant yo'q, naqdga kelishtirib beriladi. Davom etib biz ko'rsatamiz. Charchamang akajon? Necha kilo yili buni? Qo'yib yuborsak bo'ladimi? 98 ga bo'laman. Xo'p, 98-yil Nexia 1 Sons Prostoy metan gazi bor. Nechtalik buni metani? 5 talik. 5 talik metan. Tirichilik dehqoncha qanday mashina o'zi? O'zlaringiz mashinalaringiz. Qayerdagi mashina? Vosfat Mirzat ko'chasi. Chiroqchi Vosfat deb qo'yamiz. Shu atrofdagi hammasi biladi o'zi adresni. Shunday, shunday. Dehqonchilik o'zingizning mashinangiz-a? Dehqonchilik. Motori moyidimi, korobka otkaz qiladimi? Aytavering. Yaqinda motor bo'lgan. Aprel oyi. Aprel oyida motor remont qildingiz, korobka hadovoy nima deydi? Joyida, moyi. Haydash kerak, tamam. Faqat haydash. Chiroqchi Vosfat adres.
De xona o'zingiz xudo, xudo olasa. 495 ming yuribdi. Savdo bo'ldim boshliq. Savdo bo'lyapti. Qancha naqd puldi? Qancha bermadingiz? Balandi. 55 ming, 55 millionga vekupga bermadik. 55 millionga variantga bermadingiz? Yo'q. Bosh og'riq kerak emas. Variant sotmaysiz? Yo'q. Naqd sotamiz. Qancha bo'lsa termoqsin? Naqd. Naqdmi? Ha. Pul sanaydi, dokument qilamiz, tamam. 47 bo'lsa. 47, nomeringiz? 88-lik. 585. 585. 55-69. 55-69. Chiroqchi bosqibdi mashinasi. Telefonga tanidiganlar bo'lsa, shotradagilar ko'rishlaringiz mumkin. Rahmat. Charchamang, hozirimiz bo'lsin. 47 million taqalgan joy deyilmoqda. Telefon qilinglar, Chiroqchi bosqib adres. Next 1. Davom et, ko'raveramiz. Next. Kutib ketaylik akalar. Nexia, bir davom etamiz. Necha akala mashinaning yili? Qo'yib yorsa bo'ladimi? Necha yili? 98 aka. Xo'p, 98-yil Nexia 1. Son prostoy metani bor. Nechta? 19 metani. Aha. Aytib bering ma'lumotni, haydagan odam o'zingiz bo'lsangiz. 2019 bo'ladi, yangi akkumulyator yangi. Qanday nechta? Bo'lmay urt, a? Radio. Avtol yoqmaydi. Bo'lmay 30 million. Motori xadovoy. Uydan. Sıllab tuttu mal. Al. Zor. Ama zatırlı yakışı. Kırdı şeridik mi boşuna? Kızıl yıldız da bak. Çırakçı, kızıl yıldız da koyalımız. Arkadaşlar, ne ikisi yapar? Pülüye mi yengel kıda olası? 30 milyon. 30 milyon? Soru yapısı kemi bu orada yani. Kemi yok, 30 milyon. 32 milyon değil mi 30 milyon? 30, ahır mı endişe? Kop düşündüm. Nakit pülüye kanca satmadınız bunu? Hadi, okulap kapanı, hazır kirlim. Okulap kapanı. Aka. Nömer verip koyun. 95'lik 012 0093 0093 Bu variant ilacı var, nakbul. Variant yok, nakbul. Ştırsanası gerek. Ştırsanası var maaşın. Çerçene. İyi. Telefon, klaslar, 30 milyon ahırı. Sardor Bey'de bu kadar yenge can. Kullas telefon ile 30 takal yiyen değil muhta. Rıksın otelere indi. Maaşlarını haması plüge nispeten korup oğlu uğraslar. Devam et oranız. Akala ne çiğin yili? Koy orta burada mı? Yili? Ne çiğin yili? Sardar Bekman. Sardar Bekman? 98. 98. Hop, Nexia 1, 98 yıl. Sonus variant. Gidrablaki yok abi bunda. Yok. Expert variant. Kanseneri bu var. Metan gaz var, super salonda bu. Yok, salon supermaz. Ha, prosto salon. Böyle böyle, özür dilerim. Hadi şimdi. Kanseneri bu var lakin maşın. Kanseneri var abi. Kırdık ya, gel maşın. Ko'kdala nayman sari. Ko'kdala mashinasi. Dehqona o'zingiz, xudo xolasa. Rahmat. Chexol, polik. Bagajni ochoring mashina. Next bir so'raganlar ko'p, chiroqchidan arzonlardan chiqadi deb. Bo'ldi. Metan. Dokumentlar joydan boshlab metanda hammasida, gazda. Kraskasi. Un taraf kirlo. Oldi orqa kaltek. Mamma yo'q. Kirilgan kraska. Xo'p. Suyagi butun, ha? Suyagi butun. Naqd pulga qancha bermadingiz? Naqd pulga 50 ga bermadim. Sotmadingiz 50 millionga. Balon yangi, xadovoy bo'lgan, motor bo'lgan, 20 xarajat maosh. 50 ga bermadim. Xo'p, motor, balon, xadovoy xarajati yo'q. 20 xarajat maosh. 50 ga sotmagansiz. Motor yangi. Taqilgan aytavering, 100-200 dollar bilan bitadimi? 50 ga qo'shilsa? 50 dusta 100-200 dollar qoshadi. Nomeringiz? 200-300 94. 94'lik. 99. Hop, 99. 154. 154. 94.07. 94.07. Charchamang, rahmat akajon, bozoringiz bo'lsin. Nexia 1. 50 dustiga 100-200 qo'shasizlar, ketadigan joyi bor. Nexia 1, davom etib ko'raveramiz. Oq qora buferlisini chiqibdi. Endi mashina bozorda juda ham gavjum. Qora buferlisi deb ko'ramiz. Kimden ne moshna kelar? Qanchaga bu narxi? Sotuvdanmi? Yillikchi? 2000 aka yillik. Sonus donus qanaqa? Sonus. 2000-yil Sonus Nexia 1 propan gazi bor. Kraskasi. Kraska shu yashil bo'lgan oldin oq qolni sepilgan. Udarchi, kaltak. Yo'q, yo'q. Qerdiki moshna?
O'zlar sotasizlar? Qanchaga bermadingizlar? Qancha bo'ldi narxi? 55 deyapti. 55 dan kami bor endi. Bitmagandan gapiringlar. Qirq bermadik. 40 so'radi. 40 ham, 45 ham. Nomer. Telefon nomeri 91. 91lik. 560. 560? 85. 85 95. Oxirginchi narxi qancha? Naqd pul sanang. Mana shu o'sin. 45 mi? 80. Xo'p. 45 ga bitmaydi. Telefon qilsa charchamanglar. Nexia bir qatoridan saralab ko'rsatishda davom etamiz. Uni ko'p bo'ladi. Mana shu o'sin. Kimdan aka mashina akalar? Sizga. Assalomu alaykum, sizdan akajon mashina. Necha yilgan yili? 5. Qo'yib olsak bo'ladimi? Ha, 2005-yil. Sons gidravlika bez konditsioner, super salon, metan gazi bor. Nechtalik metani? 80 talik. Kraskasichi? 30% bor. 30%. Kaltak yo'mi oldi orqadan? Yo'q, kaltak yo'q. Qayerdagi mashina? Qamashi loyiqa. Qamashining mashinasi. Motori haydovchi korobkasi. Yaxshi. Qancha naqd pulni ko'rdi bu? 48 ga bermayapti. Bermayapti 48 ga? 48 millionga sotilmayapti. Nexia 1 48 millionga sotilmagan joy bor, marhamat. Ko'ringlar. 532 000 km probegda. 48 millionga sotilmayapti. Davom etaveramiz. 48 millionga bitmayapti. Oxirginchi narx qancha akajon buni taqilgani? 50 mi? 50 dan tepalasa. Variant ketadimi? Yo'q, variant bo'lmaydi. Naqd pul. Naqd pul kerak. Nomer. Nomeringiz? 90 lik. 90 lik. 898. 898. 03. 52. 03 52. 2005. Qo'yamiz 50-chida. Ketdi bu. Qanchaga? 34 millionga sotildi. 50-chi ekanda. Xo'p, 96-yil Nexia bir obunachilar 34 millionga baraka bo'ldi. Sonsiz-donsiz qanaqa? Metallari bormi? Metani bor-a? Qayerga sotdingiz? Siz sotdingizmi? Oldingizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Barakasini bersin. 34 millionga 96-yil Nexia bir baraka bo'libdi Chiroqchi mashina bozorida. Mashina Viber Coupe juda ham. Da bo'lasiz, buraylar bo'ladi. 20 1. Mashina ko'p, juda ham ko'p. Nechiga akalaylik mashinani? 99-yil Nexia 1 Sons Prostoy metan. Kraska qanday? Kraska 100% bo'ladi. Qonli. Xullas kuzovda ishi bor deymiz, motor haydovchi korobka nima? Yaxshi, qayerdagi mashin? Ko'kdalani. Ko'kdala. Dehqon o'zini mashinasiz. Assalomu alaykum. Kim? Tarjimasmi? Tarjimagina. Qancha bo'lsa baraka bo'ladi? 30 million deyapti. Kami bormi? Bermagani bo'ldi. 25 ga bermadi. 25 million so'mga sotilmagan. 25 million ustiga bir nima qo'ysa ketadi. Nomeringiz? 88. 88lik? 100. 100? 45.05. Charchamay. Variant berasmi yo naqdmi? 25 million ustiga bir nima qo'shinglar ketadi Chiroqchi mashina bozoridan. Polni kraskasi bor, tekshirasizlar, ko'rasizlar. 25 millionga Nexia 1 Chiroqchi mashina bozorida bunaqa faqatgina. Obunachilar, bitta-bitta like bosib qo'llab tursanglar, biz bundan chiroq videoni vaqtini ham cho'zamiz, operator ham olaveramiz. Xullas, like, podpiska qilib tursanglar, xizmatdan charchamaymiz. Chiroqchidan ajoyib videorolik qo'llab turgan hammaga rahmat. Omad hammaga. Rahmat xullas. Keyingi qismida ko'rishguncha deb qolamiz.